Nima qilay, jalab? Ha, kinolardagiga o'xshab o'tmaysanmi sekinlashtirib, jalab? Qoram yugurmay. Voy, бля, davlat aka. Бля. Лунатик misan, jalab? Daran aka, bu лунатик mi? Voy, jalab. Bu bilib qoldi, Daran aka flesh qilsam ketadi, нахуй. Ay, to'xta. Voy, to'xta. Bu bilib qoldi, Daran aka, bu hitladi bu. Bu hitladi bu. Flesh qildim, ketadi, нахуй dedi-da. Voy, бля. Bu bildi, bu sezdi bu сразу. Qarasa foydasi yo'q. Ne qara sharoitga foydasi yo'q. Akalar, topir top 2 obuna. Voy, to'xta, shunaqa ham bir amniga qiz olasanmi? Shunaqa ham bir g'arvatchi Nima olasanmi? qilay, kallangga Akalar, qilay, ketdik. nima qilay, Akalar, jalab? ketdik. Qara bobomi! Yo'q, rahmat. Nimalar bo'lyapti? Deydi. Davlat aka indamay. Shunda opa, assalomu alaykum. Aylanib ketay. Tuzukmisiz? Akam qani? Nima qilay? Dumlab qo'ydingizmi? Dumlab. Yetimni qoni. Nazarov qa ketdi? Бля, prokuror. Prokurorim keldi что-то. Prokuror biz tomondan, akalar. Do'stim muhim emas. Flesh qilaman, nozam o'tirmasam ham flesh qilaman. Kallangga sikay. Nima qilsam? Nozlanib o'tirsam ham flesh qilaman, nozlanmay o'tirsam ham flesh qilaman. Нахуй. Xudo mana! Bu sen ashuni bilib qolding, hozir o'qiganimni o'qiding-da, flesh qilsam ketadi bularniki deb. Mazzam uka. Yo'q ya, Ali aka. Sizlarga qanaqa ko'rinsa pastda, menga mana shunaqa ko'rinadi aka. Bir xil. Unaqa men televizor ko'rib. Like bosaylik. Sherbek aka, qo'yavering. Sherbek Akalar aka, bittadan, qo'yavering. Akalar bittadan, Sabrazim. Sabrazim, Sabrazim, Karim bobo, Afsungarim. Qo'yavering, Sherbek aka. Bar yetolmaymiz, uradigan yo'q aka bizda. Uradigan 5x yo'q. Akalar. Akalar 5x. Akalar 5x. Siz ham- Uradigan yo'q aka. Bobo, rahmat. Karim aka, uydagilar yaxshimi aka? Uradigan yo'q bizda. Akalar, hurmatli moderatorlar, domlajonlar kelib, domlalar urishgan. Rahmat, Radnoy aka, rahmat. Smailchik, rahmat. Uy, Gul urmanglar desa urasizlar. uy. Voy, jalab. Urdi! Urdi! Ali Karol, rahmat. Urdi! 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 Dara bobo bera! Urdi! Urdi, voy, Voy, jalab. jalab. Salom, Dilbar opa. Erkin aka, rahmat. Urdi, urdi, Voy, deb jalab. chiylamay o'lab uradi-da. Urdi, chiqinglar, iltimos. Nuqtacha, rahmat. Endi nima bo'ldi? Botir bobo bera! Endi nima bo'ldi? Urdi, urdi dedi. Tishini qilasizlarmi ayol kishiga ham gul urib? Unaqa emasda. Ayt shartingni. Botir aka, dushi. Aran aka, Islom aka, Muhammad, lak bosgan insonlar, Phoenix, sinfdoshim, boringlarga shukur. Sizlar menga ishoninglar, men buni to'g'ri yo'ldamiz. Buni sikamiz. Ayt. Birinchi shart. Birinchi shart. Eshit. Ozish opa, assalomu alaykum. Uzr, ko'rmayapman. Ayol bobo muqaddas. Ayol muqaddas emas, bobo muqaddas. Birinchi shart. Eshityapsanmi? Ha, aytaver, eshityapman. Ko'tingni tuxum sindirasan. Ikkinchi shart. Ikkinchi shart. Bakilashga topasan 5 litrli. Xuddi meniki o'xshab 5 tashlaysan. litrligim yo'q. 5 litrligim yo'q. Dush deydi. Ikkinchi shart dush ekan bo'pti. Mayli, bitta dush beraylikchi. Uchinchi shart. Do'mbaloq oshasan. Bo'pti, bezgaltiriging bo'lsin. Qaysi shart Kursi qilay? bilan bezgaltirgan. Yo'q. Tursiging qolsin-da. Tursiging bo'lmasin-da. Am debsan-da. Ko'tingni sindir-da. Dush qilib beraman oppoq kiyim. O'tin bo'lsak yonardik, chida bolam, chida. Chichivardinglar, goli deb, goliga buloqqa ketib qoladi-yu aka. Bu nima kiydi bu? Nima kiyding? Ko'ylak. Bular kapar o'zi biladi bu jalabni. Quychi ustingga. Menga ana dush deb yozgan to'taqni topinglar, akalar. Menga mana dush deb yozgan to'taqni tez topinglar, aminga sikaydi. Sobir to'taq, mayqa chiq. Dushingga sikay seni. Sobir, mayqa chiq. Mayqa chiq, haromi. Dush demil. Mayqa chiq. Sobir, mayqa chiq. Haromi bilan. Ko't qilding, Sobir. Sobir to'taq. Pichbola yo'g'u, nimani ko'rdi yoz? Nima bo'ldi aka? Hozir yutolsa butilka o'tkazib.